Mana barcha turdagi generatorlarimiz 30 kilovatdan tortib 500 kilovatgacha mavjud. Hammasi 1 yilga kafolatli. Shumka, abogref, avtomatika, podogrefi, hamma narsasi bor. Moy antifrizlari bilan tekshirib, zavat qilib garantiyalarni yozib beramiz. Mana bu tepada turganlar 30, mana bular 150. Orqada turgan 500, 200, 300, 50 kilovat. 50 kilovat deganlarimiz biz 62,5 kV 50 toza chiqaradi. Bular 30 deganlarimiz 37,5 kV 30 kilovat toza beradi. Bu 150 lar 187,5. Bir yil kafolati bilan bariga, hammasiga. Kачестволari zo'r. Xohlasalar ham mana yashida jatkalarimiz ham bor. O'tirish uchun. Telefon qilaverasizlar kerak bo'lsa.